Cennetim onam, hem de devletim otam. Asosiysi, canamazları da. Cennetim onam, hem de devletim otam. Uşbu hadiyalarımızını musafirden turup, buyurtma vereyim. Arap tilidagi Qur'an kitap, hem de Özbekçe tercümedeki Qur'an kitablar, zamzam suları, taşli hem de padarçini tasbihleri. Şu ve şunga o'xshash acayip İslami hadiyalarını 7 yaştan 70 yaş geçe bo'lgan insanlar için tayyorlab berish xizmatini tavsiye qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kişi için bo'lsa, 2 kişilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda ve xohlagan shaklingizda acayip o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiye qilamiz. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz. Qat qilding-chi bori? Ketdi. Ketdi. 2024-yil 1-juma. Inshaalloh ko'rib turgan barcha birodarlarimizga, do'stlarimizga juma ayyomi muborak bo'lsin va barokatli bo'lsin. 2024-yilda hamma istagan 2023-yilda yetisha olmagan orzularga yetsin. Qilgan talablarga yetsin o'rtoq. Kutilmaganda Alloh sizlarni bir nima dedim? İmam bilan siylasin, bir davlat bilan o'rtoq, pul bilan siylasin. Barcha-barchalarni 2024-yil zo'r kelishini tilakdoshman. Asosiysi oramizdan xatolik bo'lmasin, jigarlar. Obunachilarimiz sonini 2 millionga yetkazish niyat bor. Buni faqat mehnatini mendan talab qilaverasiz, do'stlar. Men sizlardan aktivlikni so'rab qolaman. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni so'rab qolaman, do'stlar. Xudo xolasa mana juma kuni, juma ayyomida Andijon mashinasi bozoriga keldik. Juma kuni yakshanbadan farqli o'laroq hurmatli vatandoshlar boshqa sal holi bo'ladi. Nima sababdan? Chunki dehqonlarni ko'p chiqmaydi. Endi ishdagi odamlar bor do'stlar, ular ham chiqmaydi. Ha, yakshanba kuni to'lib ketadi. Mana xolislar mono yo'llarda ko'rsatgan mana shu yo'l ham to'lib ketadi jigarlar. Do'stlar, videoni boshlay nima demoqchiman? Iltimos qolaman. 1 so'm pul topish do'stlar oson bo'lmayapti. Imkon qadar akalar ishonchli mashinani olishga harakat qilinglar. Har doim videolarimda aytayapman. Masalan sizlar agar Andijon tumani yoki Xo'jaobod tumanidamisizlar, birinchi Xo'jaobod tumanini surishtiringlar. Sizlar istagan mashina bormi yo'qmi? Keyin qo'shni tumanlarni surishtiringlar. Imkon boricha do'stlar o'zingizlarning viloyatingizdan o'zingizlarga yaqinroq joydan olishni maslahat beraman. Chunki ko'ryapman-da jigarlar. Prosta bor, vijdon qiynalib ketyapti. Men yordam bera olmayotganimda odamlar kelib, "Uka, manaqa oluvdim, manaqa kraskasi chiqdi, dokumentida manaqa bo'lib qoldi." Doim aytaman. Natarsda pul sanaylar jigarlar. Kraskasini tekshirtirib olinglar. 1 kiro pul mol go'sht qo'y go'shtini puldan shunday o'tinglarda kraskasini tekshirib beradi do'stlar. Motor, xadava, kuzov hamma yo'g'ini tekshirib olinglar do'stlar. Hozir o'zlaringdan qolar gap yo'q, ustalar ham ko'payib ketgan. Shuning uchun jigarlar hamma maslahat sizlar uchun. Videolarimiz sonini keskin oshiryapti. Biz ko'ryapsiz, vaqti kuniga 3-4 ta chiqib ketadi do'stlar. Sizlar like ko'proq bosishlarni xohlab qolgan bo'lardim va kanalga obuna qo'yishlarni istab qolgan bo'lardim. Mahmudjon sizlar bilan birga edi. Hozir sizlar so'ragan Nexia 1, Nexia 2 yoki Damas yoki hammasi uni ko'rsatishga harakat qilaman. 590 mingta bo'ldi jigarlar. 600 mingta bo'lamiz. Oz qoldi, xudo xolasa 1-fevralgacha so'rov qo'yilgan, lekin menimcha bir 25 yanvargacha 600 ming to'p kelsa kerak. Uni sezyapti, yuring jigarlar. O'zlar aytib qo'ylar, birinchi o'rinda sog'liq, qolgan temir tog'ora, mashina bo'lsa hammasi topiladi jigarlar. Birinchi o'rinda sog'liq deb hisob qilamiz, agar oqibatimiz yo'qolmasin. Rahmat hammaga. Hozir akalar tikuvga qo'tordamiz. Xo'sh, Mahmudjonning shogirdi akalar tikuv narxlarini chiqardi. Mahmudjon do'sa akalar Nexia qo'tordagi Nexia narxlarini olardi. Agar hozircha Alius kanaliga kirsak, hozir tikuv narxlari chiqadi. Yaxshisilardan. Like bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qiling qadrli oila a'zolari. Do'stlar, bugun xudo xolasa 21 oktyabr 21:00 da sizlar bilan Madinada didor ko'rishtiribmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar ham bizga o'xshab, ota-onamizga o'xshab haj safariga, umra safariga kelmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Aqso Travel orqali ishonchli do'stlar, kafolatli, hamma sharoitlarni qilib beradigan firma orqali kelmoqchi bo'lsangiz, nomerlarga murojaat qilinglar do'stlar. 14 kun umra safari sizga kerak bo'lsa, arzon narxlarda chiroyli qilib, O'zbekiston xohlagan nuqtasidan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston barcha birodarlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz do'stlar. 3 kun Madinada, 10 kun do'stlar Makkada. Hamma yo'q o'zimizdan videolarni kuzatishda davom etinglar. Obunachilarimiz, o'sha yerda yurgan ziyoratchi akalarimiz, onaxonlarimiz, xojonalar, xojatalarimiz barcha-barchasidan hurmatli do'stlarim, sizlarga intervyular olib, zo'r qilib videolarni qilib beramiz.
Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kobalt so'ragan jigarlarga 2020-yil kraskalari toza. Ja bo'lakcha jigarlar diskachalarni qo'yib qo'ygan. 15 ekan, diskali balonis. 15 diska balonlar do'stlar. Olga mana bunaqangi Black Piano. Ablisovkalar do'stlar. Gazi yo'qmi brat buni? Benzin ekan do'stlar. Pozitsiya nechchi? 4. Avtomat korobka pozitsiyasi 4 do'stlarim. Salonlarni mana ko'ryapsizlar holatini. Yurgani do'stlar 57 ming. Shunaqami? Ha. Necha dizelini 20 dedingizmi? 20. Tonirovkalar do'stlar qilib qo'ygan. Salonlarimiz mana toza kraskasi. Kraskasi do'stlar toza ekan. Orqa tomonga mana bunaqangi spoilerchalarni qo'yib qo'ygan jigarlarim. Mana sizlarga avtomashinaning holati ko'rinishlari. Necha pul buni narxi? Ortalarini ko'rsating. Oh, kolonkani ham qo'yibdimi? Qancha buni narxi aka? 13 ming kam. Ko'rib turasizlar. Diod, piyod ham yo'q bormi? 13 ming kamini qilib beramiz. Balonlari charm. Variantga, barterga, bankga acha aka. Faqat naqd pul. Bozor qancha qildi? Bozor hali biroq qilgan yo'q, endi keldik. Hali biroq do'stlar qilgan yo'q, endi keldik. Bemol telefon qilasizlar. Nomeringiz? 94. Aha. 219 840. 840. Aka, murojaat qilib aloqaga chiqib turamiz. Bozoringiz bo'lsin aka. Bemol jigalar telefon qo'yinglar. Buni 2013-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, kraskasi sapochogida bor xolos do'stlar. Tonirovka qilingan avtomashinaga orqa tomon, yon tomonlarini mana sizlar ko'rib turibsizlar holatini do'stlarim. Murojaat qila olasizlar. Balonlarimiz mana do'stlar. Gap yo'q, salon qismlari ukam deganlar. Yurganicha aka 264 ming yurgan. Motor hada voy korobkalar yaxshimi? O'ta go'zal do'stlarim. Mana sizlarga salonlarni ko'ringlar holatini. İçki salon dostlar, afşipke, patalki kısımları, stoykalar hüküm dikenlerge stoykalarını alırlar. Kayırdaki maşını? Korasudu maşınası dostlar. Bro 6 iken değil mi motor? Motorları dostlar Bro 6. Köpçelik soruyordu şu maşınlarını. Ne çür bunun arka ki? 9 yarım, kamı bor. Variant gibi rastı mı? Gelişemiz. Barter bankçi. Barter yo dostlar, bank bor, kelishamiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Nomeringiz ayting. 88lik. Aha. 178 56 56. Bo'ldi aka. Agar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketamiz, sizlarga 1.6 Lacetti so'ragan kelar ekan. Xo'p, ama Cobalt yili nechchi? 14. Kraskasi qanaqa? 40% kraskasi bor. Yurganicha yurgan. 490 ming yurgan. Qayerda mashinasi bu? Uchtepaniki. Uchtepaniki. Buloshi Uchtepa. Yaxshi, balonlari ham mana sizlarga ko'rinishi. Nima kami bor? Buni kami yo'q, banki bor. Motor, hadavoy, korobkalar yaxshimi? Bank qaysi bank? Fortuna. Fortuna bank do'stlar, ana sizlarga. Yoqpoq yemaydi mashina. Yo'q, bir oy to'landi. Bir oy to'landi do'stlar. Xolasa bankini yechib beramiz. Salonlarimiz mana ko'rinishi, patalka qismlarining holati yaxshi. Qani motorini tortingchi, bitta ko'rsatib qo'ying. Benzin gaz yuraveradi, amak. Benzinga yonib, chiq ketib gazga o'tadi. Mana akalar, sizlarga ko'rinishi holati. Qancha deyapsiz endi buning narxini? 8 ming deyapman, kami bor. 8 ming kami bor. Banki bilan olsa 3 ming deyapman. Bankda qancha puli bor? 62 million so'm do'stlar, 3000 kam bor agar bankini uzib olsa. 3000 kam. Bo'laveradi. Bozor qancha qilyapti endi bozor? 2400 ga berilmadi. 2500 ga qilyapti, berilmadi. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz ayting. 99 dik. Aha. 786. Aha. 76 11. Bo'ldi, bozoringiz bersa do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. GK2 svetda do'stlarim, sizlarga Gentra 2020-yil ishlab chiqarilgan akar ko'ylak, kraska toza deyapti, no mashetda bitta rixtovkasi bor ekan xolos do'stlar. Mana rixtovkani ko'ryapsizlar. Yurganichi 130 ming. Qayerda mashinasi bu? Buloshining mashinasi 130 ming yurgan. Metanlari bor ekan do'stlarim. Zavodskiy maka metan. Gap yo'q. Balonlari do'stlar, ana ko'rinishi, holati. Nechta gapurlari bor? Tonirovka qilib qo'ygan salonlarimiz ana ko'rinishlar. Mashina 1 yevro, sijenlari isiydi ekan. Nima kam bor mashinani? Minish kerak xolos. Ideal ekan mashina. Ideal do'stlar, minish kerak xolos, murojaat qila olasiz. Qancha bu shef?
Obunachilarga. Ha? 12500 dollar do'stlar, kamini qilib beramiz, bankni beraveramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? 11700 ga kir do'stlar, shotlari ham ko'rinmas. Telefon nomeringiz ayting. 95lik 01107. Aka sog' bo'ling. Aka, murojaat qilaverasiz. Bu kimda? Nechi yil? 15 yil. Kaltagichi? Maşada dostlar kranskası bor. Avtomat. Gap yo'q. Yurgani chi yurgani? Yurgani 300. 2 euro dostlar avtomat korobka, yurgani 300 ming dedingizmi? 300 ming yurgan. Qanaqa motor, xadavoy korobkalari yaxshimi aka? Benzin gazga yuradi? Yuradi. Xo'p, xo'p. Benzin gazga yuradi do'stlarim, salonlarimiz mana. Ko'rinishlar holati, ichki salon, katalog qismlari ham holati. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Bo'stin sakaliskalari qo'yib, bo'lgan akalarimiz mana yon tomondan ko'ylar, gazlar akalarim, propan gaz bemalol ko'rib, aloqaga chiqurasizlar. Qancha bundan? 9.5 kami bor. 9500 dollar do'stlar kami bor. Bank qilib beraveramiz. Necha pul borga bank chiqadi bu? 3-4 ming borga chiqadi. Ayting nomeringizni. Ashu nomer hozir. Hozir nomeri. Xohlaysiz buni olinglar do'stlar. 11107. Xohlaysizlar, buni olinglar. Telefon qilinglar. Sog' bo'ling aka. Nexia 3. Qani buni egasiz? Qani Nexia? Yo'q, men Nexia 3 Cobalt Gentry olyapman aka. Nechi buni yil? 19. Kraskasi qayerda? 4ta pit nomer. 19 mi, 17 mi bu? 19. Avtomat. Do'stlar. Ha, yurgani qancha aka? 200 ming yurgan. Puli qancha buni? 300 kami bu. Variantga berasiz. Beraveramiz. Necha puli borga? 3 ming. 4,5 mingga. O'zidan gaplashadi, to'g'rimi? Qayerdan mashinasi bu? Shahrixon. Shahrixondan do'stlar. 4,5 ming puli borga variantga ukajon beraman deya murojaat qilaverasiz. Naqdga qancha qildi bozor? Bozor 8700 ga sotilmayapti. 8700 ga sotilmayapti do'stlar. GK2 Gentry. Necha yil buni aka? 19. Kraska qayerda? 30% kraska bor. Yurgani? 200 ming. Puli qancha buni? 4000. Buni tayyor bankda puli bormi? 4000 do'stlar, 5 oy to'langan bankda puli bor ekan mana sizlarga. Aka, zavoddan gazi bilan. Zavodskoy 4-chi pakaylaning metan gazlari bor jigarlar. Gap yo'q. 4000 kamini qilib beramiz, bankda puli bor. Ey, yonida mana Cobalt ham bor ekan. Buni ham berasiz variantga. Beraveramiz. Oh, mana akalarim ko'rdilar. Yili nechi buni? 14. Kraska qanaqa? Kraskasi bitta kirilo polni, bitta kirilo pit nomer. Bitta kirilo polni, bitta kirilo pit nomer. Yurgani qancha yurgani? 416 ming bo'lgan. Qani tortib qo'yincha oldin aka? Yo'q, bo'y yemayaptimi? Hadavoylarichi? Mana sinab ko'rib pul beraveramiz. Haydab ko'rib, sinab ko'rib, tepib ko'rib pul beraverasizlar do'stlar. 3-chi pakaylaning gazlari bor mana sizlarga. Benzin yuradi aka. Benzin gaz, bezatga yuradi. 4-chi pakay sandisk azim taqib qo'yibsa. Pozitsiya bir ekan-a o'zi. Mers rullarimiz bor jiganlar. Voh, mers sideniya. Orqa tomon. O, ligrovkalar ishlaydi? Hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q do'stlar, ishlaydi. Gap yo'q. Pechalar yo'q qo'yibsa. Ana jigarlar. Vo! Hamma yo'q ishlaydi. Ishlayotgan ekan-a. Orqa oldilari ham ishlayapti gapi. Nima bor? Bemalol do'stlar telefon qilib olib ketaverasizlar. Nech pul aytyapsiz buni aka? 8.5 ni o'tib beraman. 8500 kam bor. Variantga berasizmi? 19. Ha? Bankga beraveramiz. Nech pul bilan chiqadi bank endi bu? 3000 bilan ham chiqadi. Nomerni ayting. 359-33-li. 359-10-10. 359-2-10 do'stlar, 33 kodi bilan. Sog' bo'ling. Biz akalar davom etamiz. Mana aka, narxlar o'ziga kelyapti, уже sezyapti. Qarasa odamlarda pul qolmadi. Sotish kerak, polibomni. Xohlasa ololmasa do'stlar, sotib oborot qilish kerak. Shuning uchun erzan berishyapti akalarimiz. Murojaat qilaverasizlar. Meta yana bitta Cobalt bor ekan. Hop. Buni necha qo'shib qo'yib bo'y aka reklamaga? Olyapmiz. Yili necha yozi buni? 15. Buni chi? Bozorga bersin, olinglar.
2015 10000 dostlar kami bor ekan. Gap söz yo'q. Hammani bozorini bersin dedi. Rozi qilaverasiz. Kobal jentr olyapman. Ha biz ham kuchaylik endi akam. Xo'p do'stlar, Andijondamiz. Dollar kursini aytaman. Yo, aka hozir Kobal jentr olyapman. Dollar kursi 1,245,000 dan do'stlar. Sotib olasizlar dollarni. Agar almashtiradigan bo'lsangiz, 35 dan almashtirasizlar. Garda rubl olmoqchi bo'lsangiz, 26,000, 126,000 dan olasizlar jigarlar. Chep qo'shib qo'yaymi reklamaga? Yo'q. Necha yuz buni? 2008. Pul uchun? 7,5. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Akamiz ruxsat bermadi do'stlar, bo'lmasa qo'yib berardim. Necha yil aka buni? Kraska qanaqa? 50% molding nipasi. Qayerda mashinasi edi bu? Yurganichi. 254 000 yurgan do'stlar. Motor, xadavoy, korobka. Motor yaxshi. Bemalol aka, behijolat. Motorlari do'stlar javob 18 motor. Dehqonchilik o'zlarini nomida akalar. Bobomlarimiz ana sizga ko'rinishlari holat akalari. Murojaat qilasiz. Salom qilsin marokanliklarga mana salomlari. Ichki salon holati, orqa tomon patolog do'stlar, stokarni ko'rinishi tonirovka qilingan. Kaltagi yo'q, udari yo'q do'stlar. Yaqin. Choklari ko'mdiganlarga choklari tomondan ko'rinish temir metan zapas bilan holat. Qancha deyapsiz endi buni? 6700 dan tushiramiz. 6700 kami bor. Kraskasini qanaqa bizmi? 50%. Variantga qachon berasizmi? Bankga beramiz. 6700 kami bor do'stlar, sizlarga Lacetti bankga gaplashib o'ramiz. Naqd qachon oltini pastib bitam? Bozor qancha qildi bozor? 6100 ga do'stlar berilmadi. Nomeringiz? 33-li 428-62-60. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling. Aka, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 6100 ga Lacetti sotilmadi. Ha, aka, bu chishib qo'shib ber reklamaga. Qo'shib ber. Necha yil? 13. 2013 do'stlarim. 40% kraskasi bor ekan. Oo. Jon aka nakalar. Anochi yurgan aka? 380. 380 yurgan. Qayerda mashinasi bu? 7,5 ming kam bor ekan akalar. Bozor qancha qilyapti bozor? Necha pul qildi mashina purish? 68 ga berilmadimi? 6800 ga do'stlar berilmadi. Necha pullik aka, necha pullik mashina bu? Ha? Necha pulga berasiz buni aka, obunachilarga? Aka, 1 dollar ham tushunmay, 7 ga bo'lsa olasiz. Oxirimi? Ha, oxiri. Endi umuman olganda. Akancha tilni do'stlar. Bo'ldi, mana. Eshitdinglar, 7000 ga ukam. Beraman deyapti, pozitsiyasi 2 az ekan, bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Qochib turing, bitta yaxshi ko'rsatib qo'y. Mana akalar. Bitta telefon qilasizlar. Akamiz aytdi, akar murojaat qilib kelishib olaverasizlar. Nomerni ayting aka. 571-96-97. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. 25 soat qilaveradi. Hop, bo'ladi. Tinch bo'ling. Haligacha biror ajdan yo'llar, molim bor, qo'yim bor, buqachalarim bor deganlarga pul kerak. Bo'ldi. Buchaklar qo'shaymi? Qo'shib ber reklamaga chep. Assalomu alaykum. Qanday siz? Tinchmi? So'layapsiz. Necha buninglar aka, qo'shaymi qo'shmaymi reklamaga? Jika emas bu mokri ekan. O'zlarining nomida mokri suyetda yana bitta kobalt. Necha buninglar aka? 16. Kraskasi qayerda? Kraskasi kapot kirilo 100da bor. Kapotda kiriloda 100da bor do'stlar. Avtomashina balonlarni ko'ryapsizlar, holatlarini charm qilibsizlar, ichlariga o'tmagan tonirovka qilib qo'ygan. Yurgani qancha? 228 000. Pul uchi puli? 9000 dan jin deb o'tib beramiz. Variant yo'llari, barter yo'llari, bank yo'llari qanaqa? Qaysi biri? Nasiya yo'q, faqat qo'ygan bank variantga kelishaveramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? 85-86 qilyapti. Nomeringiz aytib qo'ying. 91-lik. Aha. 171. Aha. 10-20. 10-20. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. O'zlarining nomida notarsiya pul sanasi gaplashaverasizlar, muammosi yo'q do'stlar. Не только buni, любой mashina notarsiya sanasi gaplashaveringlar aka. Hech kimga ishonch yo'q.
Nasıl dedi çıkış şey mi? Hakala kimden bu? Yılı ne çöz bunu? Pulu çi? Pazar izbersin. 12-8200 eken o sor. Korsatmayayım ben. Bu çi bu kimden? Bir hemsizlerden bu oldu. Soramayayım ben bunda. Hop dostlar Andijon maşina bozordamiz akalar. Bu bozordi qaranglar, mashinalarni qaranglar. Ashit qilib yotibdi akalar. Xullas, hozir sizlarga arzonrog'ini ko'rsatishga harakat qilaman. Qo'yam bir like. Bu jigarlar o'zim akalari mana Samarqanddan o'zimiz obunachi kelib qopdi. Voh, like bosinglar. Nima mashina qidiryapsiz? Yo sotgan keldingizmi? Matiz ko'ryapsiz. Matiz ko'ryapsiz. Samarqandda qimmatmi mashina? O'rtacha bo'ladi. O'rtacha solishtirdingizmi o'zi? Qalay bu? Qaysi bozor arzon ekan mana vijdonan ayting. Hamma joy bir xil aka. Hamma joy bir xil a? Gap yo'q, odamni o'ziga bog'liq. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Bo'ldi. Chiqasiz, xudo xolasa. Chiqasiz. Gap yo'q, Addush rahmat. Tamam, sotildimi? Aka tsaryapti. Ha? Nech pul bu? 1.5 ming yapti. Kami bor. Farduni. Yili nechchi buni? 2.5 ming kam bor deyapti. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 do'stlarim, ko'ringlar, mana akalarimiz arzonidan so'raganlarga. Aka, kraska qanaqa buni? Chiqcha, yonlarda chiqcha bor. Qayerdagi mashina? Quvani mashina. Quvani mashina. Quvadan keldinglarmi sizlar? Quvani mashinasi shapsha u yerlarda, bu yerlarda bor do'stlar. Mana avtomashina holat. Yurgani qancha akam? Motor hadavlarga javobmi? Benzin gaz yuraveradi. Qani 4-inchi bitta ko'rsatib qo'y akalarga. $2,500 do'stlar, bemalol murojaat qilamiz. Ana, motorlarimiz 1.6 motor do'stlar, gidravlikalar holatlari ko'rinishi. Ustitir yechilmaganmi ustitir? Ustitiri? Yo'q, yechilmagan. Bo'ldi, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 070 1697. Bozor qancha qildi boy aka? Bozor 2200 qilishdi aka. Bermayapsiz. Do'stlar, bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Kreditni o'z to'lab olish. Kobaltni davom etamiz radnoylar. Nima gap aka? Kobalt yili nechchi buni? 15 3-paysi. Bitta kirillarda kraskasi bor. Bitta kirillarda kraska bor oldi. Petnolari bor bitta. Petnolari bor bitta ikkita. Yurgani qancha buni aka? 503 ming yurgan do'stlar. 3-chi pozitsiya motorlari ko'rib turibsiz. Rasxoti bo'lsa aytib qo'ying motordan. Rasxoti yo'q. Hadavoy karobkalarchi. Hamma yo'q zo'r do'stlar. Salonlarimiz ana shunday ko'rinishi. Ichki salon, holati, katalog. Voh, o'zbekcha gapiram bu. Alisa-yu Alisa. Bu paysa 3 ekan-a? 3. Pozitsiya 3 do'stlar. Salonlarimiz ana holati. Benzin, gaz bor. Ha. Nech pul bu? Puli 9000 kam bor. 9000 kam bor. Bozor qancha qilyapti bozor? Ochmay qo'yiring opa bor ekan. Bozor qancha qilyapti? Bozor berishyapti. Yurgani qancha edi buni aka? 82-83 berishyapti. Yurgani 503 ming. 8200-8300 do'stlar beryapti ekan, sotilmayapti ekan. Bir qo'l minilgan 500 ming yurgan do'stlarim. Telefon qilasiz. Yonida yana bitta Nexia turibdi. Nechchi buni yili? 2009. Kraskasi qanaqa buni? Kapot kirillari bor. Kaltagichi, ustitirlari yaxshimi, yechilganmi? Yechilgan. Ustitiri yechilgan. Yurgani qancha buni? 530 ming yurgan. Tandirovkalar qilingan do'stlar, motorlar qilingan, salonlarimiz holati, stoykalarimiz do'stlar ko'rinishi, tandirovkalar ham qilingan va bu tomondan ham holatlari bemalol murojaat qila olasizlar do'stlar. Orqa tomon cho'kam deganlarga orqa tomonlardan holat. Buni puli qancha? Buni 5000 shu beraveraman. Shu beramiz. Variantga barterga berasizmi? Barterga beraveraman. Bankga keluvdim. Bo'ldi, aka telefon nomeringizni ayting. 90 25 45 11. Do'stlarim telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilinglar. Obuna